Endi navbat shunaqangi pista bog'larini o'stirishga. Assalomu alaykum azizlar. Pista ko'chatimizni tayyorlash uchun birinchi navbatda xom, qovurilmagan, qizdirilmagan pistamizni margansovkali suvda 2 soat eritib olamiz. Bu suvimiz har xil zamburug' kasalliklarini oldini olishga yordam beradi. Pistamizni salfetkaga o'rab, bir hafta 10 kun davomida shu holatga kelguncha undirib olamiz. Bu ungan pistalarimizni shunaqangi chuqurroq bo'lgan tuvaklarga ekib chiqamiz. Tuproqning to'liq tarkibini opisiyaniyada yozib qoldiraman. 5 sm qoldirib tuproq solamiz. Unib chiqqan pistamizni joylaymiz. Ustidan yana 3-4 sm tuprog'imizni solamiz. Azizlar, pista daraxti har qanday toshli, qumli, suvsiz, qurg'oqchilik yerlarda ham o'sa oladi. Shu sababdan barchalarga bo'sh turgan yerlardan foydalanish uchun pista ekishlarni tavsiya qilaman. Endi bu ekkan pistamizga yaxshilab suv beramiz va yorug' joyga qo'yib, ko'chatimiz unib chiqqunga qadar teplechniy effekt qilib beramiz. Barcha jarayonlarni kuzatib borish uchun sahifamizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Salomat bo'linglar azizlar.